Do'stlar, uzr, birinchi videoda sal haligi telefon nosozligi bilan birinchi videoni yarmida o'chirib tashladik. Mana bu videoning ikkinchi qismi. Hop, do'stlar, mana biz ish tugatgunimiz, uyimizni bitkazgunimcha yomg'ir yog'ib bo'ldi. Yur, ketdik, ko'rib kelaylik uyimizni. Qayerda qo'ydi? Mana, do'stlar. Yoqda emas-da. Ya, bu yoqda emas, adashdik, uzr, do'stlar. Adashib turibdi. Mana. Mana. Hop, bu Kirish qismi. Kirish qismi. Kiramizda. Mana. Mana yoqda toshlar topdi, do'stlar. Ha. Resurslarimiz ham ancha ko'paydi. Endi ertalab biz narsa qilamiz. Nether portal ochamiz, yur, lavani ko'rsatib kelaylik qaydaligini. Uxlab oladi, qorong'i tushibdi. Yur, birinchi portalni ko'rsataylik, keyin uxlaymiz. Necha yillar? Ve yorug' ham bo'ldi, do'stlar. Yugur, chelakni olib kel. Yorug' bo'ldi. Mana yo'l lava, do'stlar. Hozir kerakli resurslarni olaylik. To'xta, kiraman. Ketyapman, shoshmay tur. Ikkita paqir olaman. E, bo'ldi, bitta paqir oldim, uchta non oldim. Yo, to'xta. Aka, ana narsalarimizni olganingda nima olamiz? Netherga. O'zimizga. Man o'zim olyapman, sen narsa qilaver. Hop. Bizda toshlar bor ekan yetarlicha. Buni tashlab olamiz, do'stlar. Buni ham. Bundan bitta olaylik. Yur, ketdik, yetadi bizga. Ha? Ketdik. Hozir eshiklarni qulflab qo'yaydi. Chik, chik, bo'ldi. Eshiklar ikkitasi qulflandi. Kirish qismi ham yetib qo'yamiz. Ketdik, yur. Bo'ldi. Hop, do'stlar, yo'l yuraman. To'g'ri. Hop. Hop. Do'stlar, uzr, yanimda ukam ham bor, o'shanga bir kulib yuboryapti. Bunga e'tibor bermasdan. Do'stlar, hozir biz Portal qilganimizda qaytamiz. Portal qurib olaylik. Albatta qaytamiz, do'stlar. Ungacha videoni o'chirib turishga majburmiz. Portalni qurish qiyin. Do'stlar, yana bo'lmasa videoni o'chirib turaylik. Albatta birozdan so'ng qaytamiz. Chordilar. O'chiramiz. Voy. Xudo, o'chmadi, o'chmadi. Hop, qurib bo'ldik, a, do'stlar. Xudoga shukr, ha, qurib bo'ldik, a, do'stim. Ha, bu Qani, bir yoqaylikchi obunachilar uchun. I, menda зажигалка yo'q ekan, senda bormi? Ha, bo'ldi mana. Qani, yoqchi. Bir. Oh, Do'stlar, mana. Ketdikmi, do'stim? O'zimiz rejamiz vaziyati 1, 2, 2, 3. Qani, ketdik. Ketdik. Eshik zo'r. Ketdik, do'stim. 3 ta piglinni o'ldiramiz, bo'ldi. Shu bilan bizning missiyamiz bajargan bo'ladi. Aha. Qani, boshladik bo'lmasam. Biz faqat Voy. Bo'lmadi ham. Yo'q, sal qoldi o'lishim. Ma yaxshi olma olganman. Olma topib olganman. Ha, yaxshi. Bo'ladi. Hop, tez tez, do'stlar, o'lmasdan sanga olma beraman. Yo'q. Biz piglin topaylik, eng muhimi piglin. Cho'chqalar yo'q-ku bunda, bu cho'chqalar qayerga ketdi ekan, a? Xullas kalom, bu yerdan topish qiyin shekilli. Qani, xayrlashib qo'yaylik bo'lmasa obunachilarimiz bilan. Bu ikkinchi qismi edi videoni. Qani, Hammaga hozir. xayr, do'stlar, sizlar bilan men. Do'stlar, uzr, men hozir chiqib ketdim. Hozir qaytadan kiraman, uzr. Uzr, uzr, do'stlar. Hozir telefon sal qotyapti, uzr, do'stlar. Mana to'g'rilamoqchi edim, bundoq qilib, uzr, do'stlar. Mana sizlar bilan Esaxon Playzi va Iron Golem bo'ldi. Xullas kalom, do'stlar, kanalga obuna va like tugmasini bosib qo'ying. Unutmang, sizlar bilan Esaxon Playzi va Iron Golem. Ko'p kishi bizni 1000 ta, 965 ta. Ko'p kishi ko'rar ekan, lekin obuna bosmasdan, layk bosmasdan, kommentariya bosmasdan ko'rar ekan. Shu iflos oq tugmachani bosib qo'yish qiyinmi? Bosib qo'yinglar do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlanglar va biz bundan ham zo'rroq video chiqarishga harakat qilamiz. Bu Nether olamiga portalning ikkinchi qismi edi va sizlar bilan Isaxon Play bo'ldi. Ko'rishguncha do'stlar, xayr. Hammaga xayr, sizlar bilan Isaxon.